Assalomu alaykum barchalarga. Bitta savol bilan yuzlanmoqchiman har birlaringga. Ingliz tilidan o'qishingizdan asosiy maqsad nima? Ingliz tilidan o'qishimdan asosiy maqsad IELTS olib ishga kirish. Qayerga ishga kirmoqchisiz? Shu uchabni centrlarga. Target o'zigami? Yo'q, endi boshqa centrlarga. Ha, ko'rib oling. Sizda ham xuddi shu savol bilan yuzlanmoqchiman. O'qishga kirish. Sizchi? Shu IELTS olib tarjimonlik qilmoqchiman ingliskidan. Ingliskidan tarjimon bo'lmoqchisiz. Kim yoshingiz nechida? 13. 13. Bir xil. Ingliz tilidan o'qishingizdan asosiy maqsad? O'qishga kirish. Semestr. Ingliz tilida o'qishdan asosiy maqsad? Sizni ham xuddi shu savol bilan yuzlanmoqchiman. Ingliz tilini o'rganishimdan maqsad universitetga o'qishga kirish aytilsin. Qaysi universitetga? Samokademiyasiga. Ingliz tilida o'qishda asosiy maqsad qanday? Maqsad men bu yerda malakamni oshirib, o'quvchilarimga shu dunyo ta'lim standartlari bo'yicha ta'lim bermoqchiman. Siz o'zi o'qituvchilik qilasiz. Maqsad ingliz. IELTS olib, chet davlatda o'qish, o'sha yerda ishlash. Qaysi davlatda ko'proq bilasiz? Angliya. Nima ish qilmoqchisiz? O'sha mutaxassisligimga qarab. Ana shu IELTS olib, xorijga ketish. Chet davlat qaysi universitetga kirmoq? Polsha. Polsha. Varshava degan. Varshava. Ana bo'lmas. Sizlarga rahmat, o'qishingizlarga omad tilayman. O'quvchilaringizda 80% IELTSga harakat qilyapti. Oktyabrdan beri kelishayotgan ekan. O'sha pre-intermediate uravnini oxirida, ya'ni pre-intermediate darajasini oxiriga yetkazib, endi advanced uravniga o'tkazildi hammaligi. Test topshirib, testdan xudo xolisa, demak, eson-omon o'tganlari, ya'ni muvaffaqiyatli o'tganlari hammasi. Aha, hammalari o'tishdi. Ko'pchilik, juda ham ko'pchiligimiz o'tishdi. Asosan 95% o'quvchim hammasi testdan o'tdi. Endi ularni hozir keyingi maqsadimiz shu advanced uravnini, ya'ni advanced darajasini baholashni mukammallashtirib, keyin to'g'ridan-to'g'ri shu IELTS eshigini taqillatib, bemalol baholash sertifikat oladigan bo'lamiz nasib. Endi nima deb o'ylaysiz, yana qanchadan keyin bular IELTSga yetib oladi? Hozirgi maqsadimiz bizda xudo xolisa 2 oylik programma tugatib, ya'ni 2 oy, ya'ni umumiy holatda 4 oyda xudo xolisa biz IELTS uravniga yetamiz. Rahmat siz bilan. Xursandman suhbat uchun.